Dasturimiz davom etadi. Navoiy viloyatining Uchquduq tumanida, aniqrog'i markaziy Qizilqumda Mingbuloq qishlog'idan 30 km uzoqlikda joylashgan Jariquduq darasi ochiq osmon ostidagi noyob paleontologik muzey hisoblanadi. Bu yerga O'zbekiston Respublikasi Geologiya va Mineralogiya ilmiy tadqiqot instituti mutaxassislari va xorijiy olimlar hamkorligida ekspeditsiyalar uyushtirilib, chuqur tekshiruv va ishlari olib borilgan. Jumladan Kaliforniyalik paleontolog olim professor Jeyms Devid Archibald boshchiligidagi O'zbekiston, Rossiya, Buyuk Britaniya, Amerika va Kanada davlatlarining xalqaro ekspeditsiyasi bu hududda tadqiqot o'tkazdi. Ekspeditsiya natijalari bilan muxbirimiz Xolbibi Safarova qiziqdi. O'rganishlar natijasida Qizilqum sahrosi o'rnida bundan 100 million yil avval Titis dengizi mavjud bo'lgani aniqlandi. Shuningdek, bu yerga xos bo'lgan suvosti olami, tabiiy boyliklari, o'rmon va to'qayzorlari, o'simlik va hayvonot dunyosi to'g'risida ko'plab ilmiy asoslarga ega manbalar topildi. Bular dinozavrlar, timsohlar, baliqlar va boshqa dengiz jonivorlari, suvosti marjon qoyalari, sohildagi nina bargli va mevali daraxtzorlar, saksovulzor va to'qayzorlarning toshga aylanib bugungi kungacha saqlanib qolgan noyob namunalardan iborat. Tabiat boyliklarining toshga aylanib qolish sabablarini dunyo olimlari turlicha izohlashgan. Ayrim manbalarda bu holat Titis dengizi tubidan otilib chiqqan vulqon natijasida yuz bergan deyilsa, yana bir guruh tadqiqotchilar koinotdan o'zga jism meteorit dengizga kelib tushganligi oqibatida sodir bo'lgan portlash hududdagi tabiatning bir qismini toshga aylantirib qo'ygan deya ta'kidlashadi. Mana shu Qizilqum sahrosida o'txo'r dünyadaki kadımda öşe bor dövrede yaşayan en yirik otxor dinozavrlar yaşayanlığı doğrusundaki malumatlar ham bor. Endi bu malumatların tasdiqlash maqsadı da mana şu Jariquduqdan topilgan dinozavrların suyaklarını, namunalarını alıp ilmi tekşiriş institutlarda, ilmi tadqiqot institutlarda şu o'rganilgan, ilmi o'rganilgan. Hakikaten mana şu topilgan öşe dinozavrların suyaklarından, shu yerda yashagan dengizda yashagan yirtqich baliqlarni suyaklaridan, tosh qotgan suyaklari namunalaridan kimyoviy tajriba o'tkazib, tadqiqot qilib, mana shu yerdagi jonivorlarning turlarini, demak, yoshini aniqlash imkoniyatlariga ega bo'lingan. O'zbekiston Respublikasi Davlat geologiya muzeyidan o'sha yerda saqlanayotgan nodir eksponat sifatida Qizilqumdan olib ketilgan dinozavrlarning jag' tish suyaklarini, tosh qotgan suyaklarini olib borib laboratoriyada o'rganiladi. O'rgangandan keyin mana shu tishlari asosida o'sha qadimda yashagan dinozavrning, o'txo'r dinozavrning jag' suyagini ham tiklaydi. Mana shu jag' suyagini tiklagan paytda bular shu ilmiy asoslar beradiki, haqiqatan qadimda, bor davrida dunyodagi eng yirik o'txo'r dinozavr yashagan ekanligini, u aynan Titis dengizida yashaganligini, Titis dengizi bugungi kunda Qizilqum sahrosida bo'lganligini ko'rsatib beradi. Albatta, tarixning o'qilmagan sahifalariga muhrlanib qolgan toshlar o'rmoni ajoyib va g'aroyib tabiat mo'jizasi bo'lish bilan birga davlat va xalq boyligi hisoblanadi. Bu yerda o'sha suvda yashagan yirtqich baliqlarni tishlari, umurtqa suyaklari, turli o'sha bosh chanoqlarining suyaklari tosh qotgan holatda mana shu Qizilqum sahrosida bemalol sochilib yotibdi. Buni uchun kovlab orqalarga tadqiqot qilib o'tirishda hojati ham yo'q. Faqat unga o'z holida turish kerak, tegmaslik kerak xolos.